topshiriq va ijro Qo'qon shahrida Alisher Navoiy mavzeidagi qurilmalar tartibga keltirilmoqda. Farg'ona viloyati hokimi Xayrullo Bozorov Qo'qon shahriga tashrifi davomida Alisher Navoiy mavzeida barpo etilayotgan ko'p qavatli uylar qurilishi bilan tanishib, mutasaddilarga ushbu hududni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish aholi e'tirozlariga sabab bo'layotgan masalalarni o'rganib, bartaraf etish yuzasidan vazifalar belgilab bergan edi. Ushbu topshiriqlar ijrosi doirasida Qo'qon shahar hokimi Marjon Usmonov mutasaddilar ishtirokida ko'p qavatli uylar barpo etilayotgan hudud unga tutash bo'lgan bozorchadagi qurilmalarni shaharsozlik talablariga mos kelishi nuqtai nazaridan borib o'rgandi. Mutasaddilarga aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, o'rganilgan hududlarda tartibli savdo intizomini joriy etish, qurilmalarni shaharsozlik talablari darajasiga keltirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Ну, сейчас.